Hammaga salom. Meni ismim Go'zi. Instagramda и TikTokda boshlaganimga 2 haftagina bo'ldi. И shunaqa результат dan man xursandman. Rahmat. История mda rosa ko'p odamlar reaksiya qoldiryapti. И личка ga ko'p odamlar yozyapti. Личка dan ko'ra kommentariyaga savollaringizni qoldirsangiz, javob beraman. Личка ga hammaga bitta-bitta javob berolmayman, chunki hozir подписчик imdan ko'ra личка mda, история mda rosa aktiv bo'lgan odamlar ko'p. O'shaning uchun menga подписка bosib qo'yinglar, man bilan qolish uchun. Savollaringizni kommentariyaga qoldirsalaringiz, men 어서. Agar kommentariyada savollaringizni qoldirsangiz, mana shunaqa video orqali javob berishga harakat qilaman. И hammaga rahmat. Sog' bo'ling.